Nima? Qayerga ko'chishadi oyi? Qurib ketsin shu ketmo. Qutulganimga shukur. Oyi? Pul solingan sumka qani? Sumkani idishlar solingan qutini ustiga qo'yib qo'ygandim. Voy! Voy, voy belim! Voy belimdan darcha ochib qo'ydi bu yergina yutqir qora voy! Voy egangga o'xshamay o'lgiray. 4 millionni 5 million 200 ming qilib qaytaramizmi shunda? Roparadagi eshik meniki. Bir qarorga kelsanglar, chiqarsizlar. Mayli. Qaytgancha tanishganimdan xursandman. Sog' bo'ling, opa. Yaxshi bo'ling. Bizni ham boshimiz osmonga yetdi. Sendek qo'shnini boridan yo'g'i yaxshi. Sutxo'r. Ovozi ham qarg'ani qag'illashiga o'xshar ekan. 30% deydi-ya. Nima qildik endi, oyi? Bilmadim, qizim. Bilmadim. Biladigan narsani o'zi yo'q. Yo, anu Sutxo'rdan foizga pul olamiz. Yoki Farhod akadan foizsizga qarz olamiz. Yoki bo'lmasam, ikki qo'limizni burnimizga tiqib, qishloqqa qaytib boramiz. Farhod akadan pul so'ramayman dedim senga. So'ramasiz, buguncha ko'chada yotamiz. Ertaga tilanchilik qilib pul topamizu, qishloqqa qaytamiz. Farhod aka yo'qdimi, sopa? Ishlab qaytaramiz. Ana u Sutxo'rga kunimiz qolmasin. Qishloqqa qaytib, yana gap-so'zga qolmaylik. Iltimos, sopa. Telefonimni puli yo'q. O'chib yotibdi. Zumrat telefoningni ber. Faqat qattiqroq gapirasiz. Shang'illab tovush chiqaryapti. Shirin xola. Ishlarimni tugatdim. Ruxsat bersangiz, endi men bora qolay. Ha. Rahmat Zahiraxon. Mana bu pulni olib keting. Kamizga ishlatarsiz. Rahmat Shirin xola. Taksiga yetadigan pulim bor. Bu pullarni maoshingizga aloqasi yo'q. Ovqatimizni qilyapsiz. Idish tovalarni yuyapsiz. Erim aytganday, har qanday ishni haqqi bor. Oling. Shirin xola, men pul uchun emas. Ishonsangiz, men Akmaljonga, tekinga enagalik qilishga ham tayyorman. Bilaman. Baribir. Qo'limni qaytarmang. Oling. Oling. Mayli. Rahmat Shirin xola. Men ketaveraymi? Bora qoling. Faqat turmadi demang, a? Ahvolimni ko'rib turibsiz-u. Xijolat bo'lmang. Yaxshi dam oling. Mayli. Tashqaridagi eshikni o'zim yopib ketaman. Mayli, mayli.
Mayli, hayır Şirin hola. Yaxşı da mayli. Yaxşı boring. Oy, xudayım ey. Oy. Farhod canım, bir qo'ng'iroq qilmadi ya. Voy. Farhod degan telefonni qolib ketibdi-yu. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Kechirasiz. Farhod akaning telefonlariga tushdimmi? Va alaykum salom. Ha. Farhod akaning telefoniga tushdingiz? Ay. Kechirasiz. Kim bu? Men Farhod akani tanishman. Farhod akani mumkinmi? Qanaqa tanishi? Zavodda birga ishlagandik. Iltimos Farhod akani chaqirib bering. Zavodda tanishganman deng? Ha. Afsuski chaqirib bera olmayman. Nimaga? Farhod aka Rossiyaga ketganlar. Rossiyaga? Qachon qaytadilar? Hali beri qaytmaydilar. Nima gapingiz bo'lsa, menga aytavering. Yo'q, o'zlari bilan gaplashmoqchi edim. Bezovta qilganim uchun uzr. Kechirasiz. Qishloqdan qo'ng'iroq qilyapsizmi? Alo? Alo, meni eshityapsizmi? Alo? Bu aniq o'sha. Farhod aka Rossiyaga uchib ketibdi. Farhod aka Rossiyaga jo'nab qolibdi deng? Bir soat o'tmay-a? Bilgandim. Farhod akangizga biz ham og'irlik qilibmiz, opajon. Farhod akadan gina qilishga haqqimiz yo'q, Zumrad. Shundoq ham bizga qancha yordam berdi? O'sha pullarni kim berdi? Bu kvartirani bizga kim topib berdi? Gina qilayotganim yo'q, opa. Rohat opaning uyiga qaysi birimiz chiqamiz? Shuni o'ylayapman. Mana, uy egasi ham qo'ng'iroq qilyapti. Pulni so'raydi. Nima deymiz, oyi? Gaplash. Men qo'shnining uyiga chiqib kelaman. Qizim, ha? Rohatdan ham qarz olsak, shuncha pulni qanday to'laymiz? Qaytaramiz. Javob ber, Zumrad. Assalomu alaykum. Hamiya qizlarmi? Ha, albatta to'laymiz. Pul tayyor. Kelavering. Xo'p. Mana gaplashdim. Kelyapti. Sizlar meni kasrimga qoldinglar. Shaharga kelmay men o'lay. Bo'ldi, qiling, oyi. Bo'larish bu bo'lgandan keyin ko'z yosh qilishdan nima foyda? Qomadingmi, o'rtoq? Yo'q. Men ham hozir keldim.
Ağzın kulağında. Yine kimle çöv düşürdün? Çöv düşürdün deme. Kimge yakşılık kıldın de sonra. İş kadar yetken iki tanışımız bağırdı. Özlerine mas iş beredigen adamlar bile. Tanıştırıp koydum. İş beredigen adamların kursun seni. Uşak kızlarını çetelge yap çıkıp, fahişelik kılışken mecbur kılışadı. Bir ağı bile benim işim yok. Nima halal? Çün tekke düşken pul halal. Menge kara, nimadır buyurtma bireylik. Şoşma. Avval bir muammanı hal kılış gire. Kinira buyurtma biremiz. Sıra muammasız yürmedin de Zahra. Yana nima boldu? Oyi, 4 million so'm qarz oldim. Rohat opa, ish topib berishga ham va'da berdi. Kuyinmang oyijon, hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Qizlar, hey qizlar. Ha opa, chaqirdingizmi? Zebo, narsalarim shunaqa yoyilib yotaveradimi? Keldingizmi? Joy joyiga joylashtirmaysizlarmi? O'zi shu yerda qoladigan bo'ldikmi opa? Qolamiz. Zumrat, sen ovqatga qara. Bo'l. Sen narsalarni yig'ishtir, bo'l. Imillama. Mahliyo? Qayerdasan? Shu yerdaman, opa. Har doim shu yerda bo'ladi. Mahliyo? Farhodga boshini aylantirgan qiz qo'ng'iroq qildi deb o'ylayapsanmi? O'ylamayapman. Ishonchim komil. Aniq o'sha qo'ng'iroq qildi. Qishloqli qizni ikkinchi marotaba Farhod aka ismini tilga olmaydigan qilish kerak. Shu rashkchiliging qachon bo'lsa ham boshingga yetadi. Farhodga qo'ng'iroq qilgan telefon raqamni ayt. Yos. Xo'sh, 395. 93, 95. No tanış raqam. Kim ekan endi bu? Alo, eshitaman. Alo, kim bu? Kimga qo'ng'iroq qilyapsiz? Boya Farhod akamning telefoniga siz qo'ng'iroq qildingizmi? Yo'q, opam. Kim bu? Opang kim? Erimni boshini aylantirib yurgan o'sha qishloqlik yengiltak qizmi? Og'zingga qarab gapir. Opam yengiltak emas. Yengiltak bo'lmasa, oilasi bor erkakka ko'z suzarmidi? Yer yutqir opangga aytib qo'y, yaxshilikcha erimdan to'g'ro yursin. Bo'lmasa oyog'ini urib sindiraman. Tushundingmi? Tushundingmi deyapman senga, alvasti? O'zing alvastisan. Eringa hech kim osilayotgani yo'q. Zumrat? Kim bilan gaplashyapsan? Farhod akaning xotini qo'ng'iroq qildi. Farhod aka sizni aldab topa. Xotini tirik ekan. Farhod aka, bitta narsa so'rasam maylimi? Bemalol. Farzandlaringiz nechta? Bitta o'g'lim bor. Ha. Ismi Akmaljon. Ayolingiz nima ish qiladilar? O'qituvchi edi. Edi dedingizmi? O'qituvchilik qilmayaptilarmi? Ayolim olamdan o'tgan. 2 yil bo'ldi. Kechiring Farhod aka, bilmagandim.
Rana opa. Hayırdasınız? Beni geçirin. Geçirin beni. Hani hocayı göstereceğim. Hop da var apa. Ha Kudret. Ki? Assalamu alaikum amma ki. Aleyküm assalam. Yaşa mı sen? Neden yaşa mı? Xudoga shukr. Yaxshilar. O'zingiz tuzukmisiz? Ha, rahmat. Xudoga shukr. Pullaring ko'payib ketdimi deyman, ha? Bunday xabar olishni ham bilmaysan. O'zingiz ham biz tomonlarga o'tmay qo'ydingiz-ku, amaki. Senlarga gap bo'lsa bo'ldi. Hammang hozir javobsan. Uylandingmi? Yo, hali ham qizlarni ketidan burningni og'izib yuribsan. Sizga aytmay to'y qilarmidim? Dadangga o'xshab bemehr bo'lmagin. Uyga o'tgin. Xo'p. Kelinoyimga salom ayting. Mayli. Mayli. Yaxshi bor. Voy, fazilatsizmisiz? Nima qilib o'tirsiz? Assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi. Sog'ligingiz yaxshimi? Nima bu eshik oldida mung'ayib o'tiribsiz? Kirmaysizmi ichkariga? Kirganim shu. Gavharxon yoningizga bir iltimos bilan kelgandim. Mabodo Rano bani Toshkent qayerida yashashini bilmaysizmi? Bilmayman. Telefon raqami ham yo'qmi? Rano opani o'zinikimi? Qizlarinikimi? Bo'lsa bering, Gavhar. Iltimos. Telefon raqamini nima qilasiz? Rano opani qishloqdan bosh olib ketishiga majbur qildingiz. Tinch qo'ymadingiz. Hech bo'lmasa endi tinch qo'yinglar. Iltimos, qo'shinijon. Bir yordam qiling. Raqamini bering. İltimos. Assalomu alaykum Rohat xola. Keling, yaxshimisiz? Meni xola emas, opa degin. Xola deb qartib qo'yibsan. Bu birinchidan. Ikkinchidan buni shahar deb qo'yibdilar. Shahardachi? Qo'ng'iroq jiringlashi bilan eshikni darrov ochmaydilar. Oldin kimligini bilib nega kelganligini so'rab keyin ochadilar. Oying uydami? Uydalar, ko'ring. Assalomu alaykum, Rano opa. Voy. Xormi? Va alaykum assalom. Bor bo'ling, keling qo'shni. Hazır yo'qlasam bo'lar ekan, hozirgina siz xayolimda o'tib turgandingiz. Voy, nega meni o'ylaysiz? Har holda foizga pul berdi deb qarg'amayotgandir siz, ha? Voy. Unaqa demang, nega qarg'ayman? Qani, yuqoriga chiqing, keling, o'tiring. Shu desiz opa. Sizni o'ylab turdim deganingizga
qaynonam esimga tushib ketdi. İkkita ko'rpacha bilan bitta to'shak qilib, bizni ro'zg'orimizni alohida qilib chiqarib yorgan. Hozirchi do'zoxni qozonida biqillab qaynab yotgandir. Hay hay hay, unaqa demang. O'tganlarimizni savol javobini oson qilsin. Unaqa demang. Qani omin. İşlerimizi ungidan bersin. Tinchlik xotirjamligini bersin. Alloh akbar. Ha. Xush ko'rdik qo'shni. Xush vaqt bo'ling. Qalay ekan shahar? Katta hovlidan keyin donga o'rganyapsizmi endi? Ha, o'rganyapmiz. Boshga tushganni ko'z ko'raverar ekansizlar. Sizga rahmat aytmoqchi edim. Mushkilimizni oson qildingiz. Bu yaxshiligingizni unutmayman singlim. Voy. Juda ko'ngli ochiq xotin ekansiz-da. Siz xursand bo'lsangiz bo'ldi. Birovni og'irini yengil qilish savob. Ha, aytgancha qizingiz ish topib berishimi so'ragandi. Ish bor opa? Yo'q. Rahmat Rohatoy. Yaxshi ham baxtimizga siz bor ekansiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Umid, bugünkü tüşüm hisobatını alıp ke. Hobalat, hazır. Assalomu alaykum, tog'ajon. Bu qarindoshlarni ko'radigan kun ekan bugun. Va alaykum assalom. O'tirsam bo'ladimi? Sen qayerdan paydo bo'lding? Toshkentga ko'chib keldim. Uy sotib oldim. Keyin mashinamga kerakli bo'lgan narsalarni qidirib. Rahmat. Iye, tog'ajon, do'konam siznikimi deyman-a? Oying yaxshimi? Yaxshi. Tinmay sizni so'raydilar. Ertangdan uyingga o'zim o'taman. Oyingga salom deb qo'ygin. Tog'ajon, qayerda yashayotganimizni so'ramadingiz-ku? O'zim topaman seni. Demak, uyga o'tmaysiz. Bilardim, o'tmasligingizni. Ammo do'koningizga gap yo'q. Tog'ajon. Buyursin. Buyursin. Yaxshi qol. Yaxshi bor. Sog' bo'ling. Shum qadam. Alo. Qayerdasiz aka? Og'amning opsiyonidami? Yaqin qarindoshimizni ko'rgani kelgan. Bekor boribsiz aka. Bilasiz, og'am bizni xushlamaydi. Xushlaydimi, yo'qmi, meni qiziqtirmaydi. Men Kobaltda yuribman. Bu esa Kiyada o'tiribdi. Adolatdanmi shu aka? Birovni peshonasiga Kobalt, boshqasinikiga Kiya yozilgan. Menga o'xshab piyoda yurganlar qancha aka? Tog'am boyib ketibdimi, omadini bersin. O'tgan gaplarni kavlamay aka. Foydasi yo'q. Ko'p gapirmagan uyga borgan. Ha, ketyapman. Uyda gaplashamiz. Xo'p. Xo'p. Juda ham chiroyli qiz ekanmi? Ha, oye, eshitaman. Alo, bu militsiyami? Uyimga o'g'ri tushmoqchi. Demak, eshikni taqillatishyapti, eshitasizmi? Demak, hozir boraman, oye. Uydan chiqmay o'tiring. Tezroq keling. Xo'p. Hozir. Oye, men Rohat opa topib bergan ishni gaplashgani ketyapman. Voy, nega bo'yamadingiz opa? To'yga ketayotganim yo'q, Zebo.
kimishki bo'yanib chiqadi? Shaharlilar hattoki azaga ham bo'yanib borar ekan, opa. Topgan gaping qursin. Maftuna, o'sha odamni uyi qayerdaligini eslab qoldingmi, bolam? Eslab qoldim, oyijon. Xo'p, bolam. Xotiraming. Zumrat, sizlar ham uyda o'tiravermasdan ko'chaga chiqib ish qidiringlar, xo'pmi? Oyijon, men ketdim. Bo'pti, bolam. Alloh yo'lingni ochiq qilsin, bolam. Aytganingiz kelsin. Yaxshi o'tiringlar. Qani bolalarim, sizlar ham tura qolinglar endi. Ish qidirgani boramizmi, opa? Ha, darrov kiyinib chiq. Zebo, sen uyda qolasan. Nima uchun doim men? Ana Mahliyo opam qolsin uyda. Sen qolasan dedim. Mayli, oyi, biz ketdik. Xo'p. Qishloqda ham meni uyda tashlab ketardinglar. Shaharda ham shu ahvol. Jonim bolam o'zimmi? Ko'zlaringdan. Biz ikkalamiz borib, Zubayda opani ko'rib kelamiz. Xo'p, masal qizim. Sizga ham xo'p. Bo'laqa bo'lmasa. Oyi! Men keldim. Qayerdasiz, oyi? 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 Oyi, men keldim, Shuhratman. Eshikni oching. Oyi, kim ursin? Eshik nega qulf? Oyi? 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 Ha, bolam. Men bu yerdaman. Keldingmi? Keldim. Qayoqqadir ketyapsizmi, oyi? Sochilikka. Faqat akang bilmasin. Avval seni uylantiraman. Keyin akangga to'y qilamiz, xo'pmi? To'yni keyinga qoldirsak bo'lmaydimi, oyi? Yo'q. Bo'lmaydi. To'y qilsak, tog'ayni aytamiz. Yo'qsa tog'ang uyimizga kelmaydi. Keladilar, oyi. Akam bugun tog'amni ko'ribdilar. Oyinga salom ayt. Tez orada uyinga o'taman, debdilar. Tog'ang rostdan ham shunaqa debdimi? Rost, oyi, tog'am keladilar. Iltimos, faqat uydan chiqmang. Sen meni aldamayapsanmi? Yo, yo. Aldamayapsan. Aldamayapman. Keladilar, oyi. Shuhratjon, senmisan? Qachon kelding, bolam? Hozir keldim. Zerikmay o'tiribsizmi? O'tiribman. Xudoga shukr qilib. Akang qayerda? Ko'chaga ketgandilar. Ha, mayli. Ish bilan yurgandir-da. Darrov kiyimlaringni almashtirib chiq, tushlik qilamiz. Bora qol. Ha. Qizim, ko'chada ehtiyot bo'lib yuringlar, xo'pmi? Xo'p. Zumrat, Mahliyodan ko'zingni uzmagin. Yana katta shaharda adashib qolmasin. Xo'pmi, bolam? Xotirjam bo'ling, oyi. Qizingizni qo'lidan tutib yuraman. Qani, oldimga tushunchi, Mahliyo bonu. Biz ketdik, oyi. Xo'p, yaxshi boringlar, bolam. Mayli, oyi, yaxshi o'tiring. Allohga omonatsizlar. Xo'p, oyi. Yaxshi borib kelinglar. Oyi? Ha, qizim. Sizni telefoning so'rashyapti. Kim ekan? Qishloqdoshlaringiz. Ulardan ketib ham qutulmadik. Jim. Fazilat. Jim bo'l, bor. Alo.
Eşitemem. Salom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ismingiz nima? Akmaljon. Meniki Maftuna. Tanishganimdan juda ham xursandman. Shirintoy, uyingizda kattalardan bormi? Ha, bor. Akmaljon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Haligi e'lon bo'yicha keluvdim. Keling. Marhamat. Yuring. Hozir. Vay Zebo, yaşımsan kızım. Oyun güde mi? Kim eken Zebo? Vay, Fazilet. Nime götürüpsiz, gelin singlim. Gelin. Uzun orgelin. Opacan, yaşı mısınız? Tuzuk musunuz? Çarçamazsan. Kırın, kırın. Kırayım içkerge, kırayım. Şirin hala. Bitti kız. İş sorup gitti. Vay. Kırabilirsin. Kırayım. Assalamu alaikum. Va alaykum assalom. Keling qizim. Uzr, tura olmayman. Biroz mazam yo'q. Hech qisi yo'q, xijolat bo'lmay xola. Keling o'tiring. Keling yonimga. Xaliga oshpaz kerak deb e'lon bergan ekansizlar. Şirin hala, bizge oşpazına nima keregi bor? Ovqatni o'zim pishirishim mumkin? Kızım, turmushga chiqqanmisiz? Yo'q. Balog'at yoshiga yetganingizga ancha bo'pti. Shu paytgacha nimaga turmushga chiqmagansiz? Peshonamga yozilgan kun bordir, opa. Menga? Opa demay. Ko'zingizga shunaqa qari ko'rinyapmanmi? Yo'q, kechiring. Singil desam, xafa qilib qo'yamanmi deb qo'rqdim. Shunga hurmat yuzasidan opa dedim. Zahroxon. Qizim, ismingiz nima? Maftuna. Endi gap bunday, Maftuna. Bizga oshpazning keragi yo'q. Vay, shoshmang Zahroxon. Oshpaz kerakmi, kerak emasmi? Uni menga qo'yib bering. Shirin xola, endi o'zim eplayman demoqchi edim. Siz Akmaljonga javobgarsiz. Maftunaxon, qo'lingiz shirinmi? Oyimlar, qo'ling shirin deydilar.
Belki onam bu yanıkları için maktasala kereydi. Cevabiniz mege makul. Yürüyün. Sizge aşkhananı kürsetemem. Hop. Kanı kureylikçi. Aycan yüz maktagende kuliyiz kanı kıyken. Şırın mükken kureyemiz. Kanı yürüyün. Oy. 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 Şırı. Kore yordan bir hemen. Oy. İhtiyat bulayım. Rahmat kızım. Yürüyün. Meni shayton yo'ldan urdiran opa. Sizlar to'g'ringizda yomon gaplar tarqatib, o'zim shu gaplarga ishondim. Rahmatli eringizni haqoratladim. O'g'lim Mahliyo'ga ola ko'z bilan qarayotganini bilardim. Bila turib o'g'limni to'g'ri yo'lga qaytarmadim. Sizga yomonlik qilaman deb o'zimni boshimga ko'rgilik sotib olgan ekanman. Zebo Rustamni boshiga urganida o'g'lim aytarlik jarohat olmagan edi. Doktorning gapiga kirib sizga tamagirlik qildim. Xudoning borligini unutdim. Oğlumda o'rtaga qo'yib qasam ichgandim. İçgan qasamim o'g'limga balo bo'lib qaytdi, Rano opa. Kecha kasalxonadan qo'ng'iroq qilishdi. Rustam jonimni tunda ko'chadagi bezorlar o'lasi qilib tunab ketishibdi. O'g'lim bir ko'zdan ayrildi, Rano opa. Ikkinchi ko'zini ham jiddiy jarohat olgan deyapti. Bolakinamni hozir juda ham ahvol og'ir. Reanimatsiyada yotibdi. Rahmatli erimdan qolgan omonatim bolakinamdan ayrilsam keyin nima qilaman? Xudoyim, Rustamjonga shifo bersin. Fazilat, nima bo'lib o'tgan bo'lsa, bo'lib o'tdi. Qo'y, o'zingizni ortiqcha qiynamang, singlim. Bilaman. Meni kechira olmaysiz. Faqat o'g'limni qarg'amang. Mayli meni qancha qarg'asangiz ham o'g'limni qarg'amang, jon opa. Fazilat, tepamda xudo bor. Na sizni, na o'g'lingizni qarg'amaganman. Yomon gap gapirmaganman. Rustamjonni duo qilaman. Bo'ldi singlim. Yig'lamang. Fazilat, agar ishonsangiz, men sizdan roziman. Men sizni singlimdek ko'raman. Yuragimdan aytyapman, jon singlim. Bo'ldi. Yig'lamang.
Rana bacan. Beni geçirin. Ben sizi allakaçan geçirgem. Rahmat. Kudayım, Osman'a kadar sırasın sizler. Aba. Bir iltimosim bor. Agar rostdan ham meni singlingiz o'rnida ko'rsangiz, ozgina bo'lsa-da gunohimni yengillatishga imkon bering. Unda mayli. Akmaljon, dars tayyorlaydigan vaqtimiz bo'ldi. Yuring. Sen ham, dadang ham qo'rqoqsanlar. Og'zingdagi nonni bir olib qo'ysa, anqayib turaverasanlar. Aytsam jahling chiqadi. Chiqmaydi, aytavering. Vasiyat qani, tog'ajon? Hech qanday vasiyat yo'q. Senga maslahatim, o'tgan voqealarni eslamaginda tinch yur.